Agar siz sifatli klip olish oson deb o'ylasangiz adashasiz. Terabaytlab olingan videolar, asablar, his-hayajonlar, kilogrammlab grim, ko'z qamashtiradigan chiroqlar. Bu suratga olish jarayonida klipmeyker duch keladigan qiyinchiliklarning kichik qismi. Avvalambor boshlab yubordik.
Akşamki yeterli aldamasam bir ay vakt oldu. Bir ay vakt oldu. Demek ki bize şu senaryo boyunca az ince kinaldı. Kanaka doğru sujet topuş hareket kılışı ki hareket kıldık. Şengi az ince kopara vakt şu senaryomuz ketip aldı dedi. Ben yodgorakken işi yok aydın demek ki. Çünkü yodgorakken işi yokken payette kozlardaki ok ukeçilik, tanış bilişçilik korumaydı. Kedi bu ise bakırıp kapayam kıpı işler mümkün. Türkçe bar diye az ince yodgorakken de misal çünkü. Aşılet otken payet izdi, yok ki aktör aktris oyun otken payetti. Eğer de misal çünkü az ince çüşüp getip olsa, yodgorak yok, davay, uzların kellerin, bakırıp uşup işler yani mümkün. İş tüyüyene ki şu okul gibi o kitap oranımız. Şengi ben kopara yodgorakken işler şakadı. Yod görürken şu anı dünya karışım king. Ya ruz getirdi, lakin şu gapten ki çünkü hareket kıldım. Aktör aktrisi kelet yan bozuk yod görürken uzlar tararlı. Çünkü koşuğum ne diyeceğim? Yaşlı kopra bu yani çünkü biz yaş nesle işte hareket kıldı. Bu an klipte yaş kat adam yok. Hem yaşlı, fakat yaşlı mazeret kıldım bu sefer. Baş rolde üçte aktörümüz var, iki de oğul var bir de kız. Birinci oğul bana ismi Şahzat ve ikincisi Cahangir. Kızcağımız ismiler Alina. Cüdem. Singenden kegin. Bir haftadan kegin konserte buluş gereği buladı. Ulanı konserteki tayargarlığı korup, maşıkla doğmadı. Ayağı singenden kegin. Partneri almışadı bolanın ornege. Başka bola gelip, mecbur buluşadı. Çünkü bana obrazım diye kahraman diye bola. Çetten karagendi, notor üçüne başlaydı. Onu xonasidan gül verip çıkıp yotganini ko'radi. Uni xonasidan gaplashib turganini ko'radi-da. Noto'g'ri tushunishni boshlaydi. Aslida u qiz u bolani nima deydi, yaxshi ko'rganini almashtirmagan bo'ladi. Shunchaki ish yuzasidan konsert qolib ketmasligi uchun o'sha bola bilan partner almashgan bo'ladi. Shuni bola ko'rib noto'g'ri tushunishni boshlaydi-da, lekin aslida qaraydi. Klipda men rol o'ynamadim, men trek, ya'ni ashur etdim. Prosto. Men chunki shunaqa aktyor emasman-da. Bir marta shu ani hamon nomlangan klipni o'ynaganman. Imkon qadar harakat qilganman. Endi bariga bunaqa katta aktyor emasman-da. Men shuni uchun ashlarga turishim kerak. Hamma o'zini kasbini qilish kerak. Ashlash ish kerak, aktyorlik qilish kerak. Yillar bizni ayirgan. Umid uzilgan. Ammo qaldan ochmagan osha ilk sevgi yillar o'tsa hamki ovundim balki sevgi bor toki hayot ekanman. Azgincha vaqt bilan noto'g'ri bo'lib qoldi bizda. Ya'ni misol uchun 20-sanada men shum qilishimiz kerak, 21-chisida men uchib ketishim kerak chet elga. Boshqa shaharga anaqamiz ishimiz bor edi. Xullas bir kun ichida, o'zi boshida 2 kun edi. Keyin men yodgorga ketdim, yodgorga. Men 21-chisida uchib ketyapman. O'shanga 20-chida olishimiz kerak dedim. Yo'q, ilojisi yo'q, bolaning vaqti yo'q. 19:20 qilmoqchi edim. 19 bolaning vaqti yo'q. Oxirida shu sporlashib, shu 20-sanada oladigan bo'ldi. Bir kun ichida, ya'ni soat 8dan ertalab 9gacha oldik, syomka qildi. Oxir man trekim bo'ldi, o'zim aytadigan joylari, uni 4 soatmi, 4 soat ichida olib tashladik, tez olib tashladik uni. Eng qiyin tomonlar shu bo'ldi. Shu 20 soat uzoq, qo'pol qilib 20 soat ishladi hammamiz. Oyog'im tegidan boshlab, tizzam tepasigacha haqiqiy gips qilishdi. Gips boshida men umrimda gips taqmagan bo'laman. Juda muzday bo'lar ekan boshida. Muzlatib yana qotgandan keyin oyog'ini qisdi va tezkorlik bilan olinmadi u men sahnam. Taqib ancha yurdim gips bilan, ancha yurdim. 5 soatcha adashmasam yurdim gipsda qiynalib. Eng katta qiyinchilik va esda qolarlisi shu gips bo'ldi. Gips biz shu aynan syomka kuni yozning eng issiq kunini tanlamiz.
Shunga boshlandi. Soat adashmasam 8 da boshlandi. Men 10 da keldim. 10 da kelsam, ko'cha issiq. Bizda aktyor aktrisaga yodgorlikka kurtka kiygizib qo'yibdilar. Ya'ni yozdimizda shu bahor shu anaqa nima deydi, ko'nglini ochib berish kerak edi. Bola bechiril issiqda kurtkalar yurishdi. Mayli, kimiz teatrga bordik Muqimiyga. Muqimiy teatrga borsak kelsa kondisioner yoqmagan ekan ular. Teatr ichi suv bo'ladi-ku, ham yo taxta-maxta bo'lsa. Kirsa issiq yotibdi. Hali svetli qo'yilgan, kichkina anaqasi xonachasi bor ekan, shu zanyatcha trenirov qiladigan xonasi, balerinalarga. Svetlarni qo'yib tashlagan, u xonada kondisioner bo'lmas ekan umuman. Kirsangiz, qo'pol qilib gapirganda saunada o'tdi. Bechiralar endi harakat qilib ishlashdi. Men oxirida chapi chalvordim, chunki boshqa aktyorlar bo'lganda uzi allaqachon dot-dot qorardi. Bular bizni umuman hech bora degani yo'q. Biz iloji boricha hammasi qilishga harakat qildik. Ventilyatorni olib keberdik, suvni olib keberdik, uni qilib berdik. Esingizda bo'lsa. Juda ham issiq bo'lganida, bilamanlar bordi. Bitta dona xonamiz bor edi, muzdekkin. O'sha xonada o'zim o'tirdim. Endi ora-orada kirib turishdi hamma, endi grimyorni xona bo'lganda. Butun teatr ichida eng muzdek xona shu bo'lgan. Chunki biz kondisionerni biramalab yoqib, xullas juda ham qiyin o'tgan syomka. Va bitta narsani aytib o'tishim kerak, gipsni taqishib shimimni tepaga ko'tarish kerak bo'ldi, ko'tarilmadi shimim. Va shimim qurbon bo'ldi, shimimni kesib tepaga chiqarib gips qilishdi. Hozir shimim bilan xayrlashganmiz. U qiz bilan birinchi marotaba suratga tushishim. Men juda ham yaxshi partner ekam. Injiqmas, tushunib, bir-birimizdan tushunib ishladik. Partnyorim bilan umuman muammo yuzaga kelmadi. Maza qilib ishladik, juda ham yaxshi inson ekan. Balet sahnalarini ijro etishga to'g'ri keldi. U yerda bizga o'rgatib turdi, ustoz bor ekan. Men uchun qiyinchilik bo'lmadi. Partnyorni tepaga ko'tarib, shunaqa baletda shunaqa anaqa frazalar bor ekan. Unga qiyinchilik tug'dirmadi menga. Chunki madaniyat san'at va madaniyat institutida o'qiyman o'zim ham, bizda raqs darsi o'tiladi. Balet o'tilmaydi, lekin raqs darsi o'tiladi. Uncha muammo tug'dirmadi menga. U raqs o'sha balet jarayoni. Men oyog'im singandan keyin partnyorim boshqa qiz boshqa bola bilan konsertda balet tushib, konsertni o'tkazishadi. O'shanda men pardani kulissa orqasidan gul ko'tarib o'sha yaxshi ko'rgan qizimga qarab yig'laydigan joyim bor edi. Yodgorlikka yetdilarki, yig'la berish kerak o'tdi dedilar. Bo'ldi dedim. Bo'ldi deb o'sha joyda yig'la olmay endi o'tdi. Jahongir do'stimiz bor edi. Ular partnyor qiz, ular qarab hayron edi. Aktyor aktrisalar charchab qolsa yoki yani ovqat vaqtida kelmay qolsa men o'zimga olaman-da. Misol uchun men kelib gapirishmaydi ular shu narsani. Lekin men shuni o'zimga olib siqilib yuraman shu narsa. Va bular bechoralar hozir nima deydi, ovqatini yeyolmayapti, charchab qoldi deb iloji boricha ko'nglini olishga harakat qilaman. Shunda ham bir xil aktyorlarimiz bor. Ko'nglini olsangiz ham deydi, yaxshi qabul qilmasdan qo'pol qo'ygan insonsa qotirib ketadi. Endi keyin shu paytda o'ylayman men. Nima endi ishlayapti bularni ishi, misol uchun mablag'ni beryapmiz. Keyin nima deydilar, umuman rahm qolmay qoladi. Agarda misol uchun yo rahmat, yo bu ochiq ko'ngillar menga javob bersa, rahm qilib, yordam berishga harakat qilaman. Bir xilla insonni qattiq qotirib qarasa, o'zim jahlim chiqib ketaman, chiqib ketadi, uning ko'ngli ham qaramayman. Hammadan ko'p o'zim olaman, endi bizani bolalar ham, yordamchilarimiz ham siqilib yurishadi bu qo'lda. Ovqat yetmadi, charchab qoldi, bunaqa-bunaqa deb. Endi bilmayman, endi hammani ichini ko'rmaganman, balki hamma siqiladi, bilmasam. Endi u ham odamku, birovning bolasi. Boshida klip birinchi tayyor bo'lganda uydagilar ko'rsatishgan tushunishmagan. Chunki rangda yo'q edi, shu xom, biz xom deymiz. Xom klip berishgandi bizga. Azgincha uyda nima deydi, bir-birimizdan sporlashib qo'ydik uydagilar bilan. Keyin oxiri yodgor aka tushuntirdi bizga, yodgor aka mana shunaqa o'xshamayapti, uydagilar tushunishmayapti. Sen bu
xato emas, problem emas, bu narsani hal qilamiz deb 2 soatdan keyin tayyor klip yubordilar. O'shani ko'rib bizni, ha, mana bo'lar ekan deb oxirida nuqta qo'ydi. Shomga keladigan bo'lsa, menga juda ham yoqdi. Juda ham yoqdi, chunki qiyinchilik ko'rdi. Menga o'zi qiyinchilik ko'rsa yoqadi, masalan. Bu narsa qiyin taraf bilan o'tsa, bu degani o'zani kuchli bo'ladi deb o'ylayman, deyman. Agar 10 soat o'tib ketsa, xavotir olib yuraman. Ertangi o'xshamay qolsa, nima bo'lar ekan deb. Agar qiyinchilik bilan o'tsa, men ko'nglim toza bo'ladi, deyman. Qiyinchilikdan o'tdi, qiyin bo'ldi klip suratga olishi. O'shanga men nima deydi? Ko'nglim xotirjam. Bilasizmi, men shu paytgacha kim bilan ishlagan bo'lsam ham bir qancha rejissyorlar bilan ishladim. Ko'sta emasman, xudoga shukr deyman. Bitta ham yomon inson uchramadi menga. Hali Sanjar aka, Yodgor aka hammaligi nima deydi? Yaxshi insonlar bilan ishladim. Hech injiq yoki bo'lmasam odam tushunmaydigan hali birorta rejissyorga uchramadim. Bundan keyin ham uchramay iloyim. Ko'ngil to'lish haqida gaplashadigan bo'lsak, meni ko'nglim hech qachon to'lmagan. Nimaga desangiz, ko'nglingiz to'lsa, уже to'xtab qolishingiz mumkin. Har doim izlanish kerak, yana ham harakat qilish kerak. Endi qaysi tur ma'noda baribir nima deydi, sizni ko'nglingiz to'ladimi yo'qmi, xalqqa o'zi baho beradi. Xalq yomon dedimi, demak yomon. Xalq zo'r dedimi, demak o'sha siz ijod mahsulingiz yaxshi. Har safar o'zimga nisbatan juda ham past nima deydi, baholar qo'yish harakat qilaman. Masalan, lollar klipga ham mana men masalan 10 ball qo'yib yuboraman. 7 ball qo'yishim mumkin, chunki o'zim xatolar bor. Xatolarni biz o'zimiz bilamiz. Bu keladigan bo'lsa, butga ham 6-7 ball qo'ysam kerakdir. 6 ball qo'ysam kerakdir, chunki aktyorlarimiz endi sal yoshroq bo'lgani uchun lollarni biz endi professional aktyorlar ishlatganmiz. Aktyorlarning ishi 10 ball. O'tdi ham, bo'tdi ham. O'shanga endi ko'ramiz, xalq odamlar endi baho berishadi bizga. Aziz muxlislarimiz, sizlarga yana bir ijod namunamizni taqdim etyapmiz. Fursatdan foydalanib shu ijod mahsulimizda mana Sanjar Xoliqov, Jahongir do'stimiz, Yodgor aka Nosirov, shularning hammasiga minnatdorchilik izhor etib qolmoqchiman. Sizlar bilan ishlaganimdan juda ham xursandman. Xudo xolisa, kelajakda yana yangi ijod namunalarimizni birgalikda ishlab xalqimizga taqdim